Assalomu alaykum, xayrli kun. Sport bilan 100 kun deb boshlagan challenge'imizning mana 17-chi kunidamiz. Bugun inshaalloh kapitalizatsiyasi bo'yicha dunyoning top 100 taligiga kiradigan, aniqroq 29-chi o'rinda joylashgan va juda ko'pchilik biz tengi va bizdan yoshi katta odamlarni ham hattoki bolaligi bilan bog'liq bo'lgan kompaniya Walt Disney haqida suhbatlashamiz. Walt Disney kompaniyasiga 1923 yil akukalar Walt hamda Roy Disneylar asos soladi. Hozirgi shtab-kvartirasi Kaliforniya joylashgan. Hozirgi kunga kelib 344 milliard dollar bozor kapitalizatsiyasiga ega, 203 mingdan ziyod odam ishlaydigan, o'tgan yil 223 ming bo'lgan, endi pandemiyaga tushgan ozgina. Sof daromadi 12 milliard, sof foydasi 12 milliard dollarga yaqin ushbu kompaniya 1923 yil shu Los Angelesda o'z ishini Alisa haqida multfilm olishdan boshlaydi. Mana oradan salkam 100 yil o'tibdi. 100 yil ichida ushbu kompaniya nimalarga erishdi, qanaqa muvaffaqiyat yo'lini bosib o'tishdi. Bilamiz, bundan 100 yillar avval multfilm animatsiya sohasida non topish, shu bozorga kirish oson bo'lgan, chunki raqobatchilar bo'lmagan, lekin non topish qiyin bo'lgan. Sababi hozirda juda ko'p programmalar bor, dasturlar bor. Oddiy odam ham kirib, qancha ajoyib multfilmlar yoki animatsiya ishlash mumkin, lekin avvallari ko'pchilik eslaydi, rasmlar chizilardi. Masalan, Mickey Mouse'da o'ziga 300 tadan ziyod animatorlar ishlashgan, rasm chizishgan. Xullas, kirish oson bo'lgan, Blue Ocean bo'lgan, lekin non topish qiyin bo'lgan. O'shanday uzoq bir yo'lni bosib o'tgan Walt Disney ishini Alisadan boshlaydi. Alisaning bir kuni deb nomlanadi. Eng birinchi ular chiqargan multfilm. Dengizda Alisaning bir kuni deb nomlanadi. Xo'p, chiqdi. Undan keyin Oswald nomli baxtli quyoncha degan multfilm chiqadi. O'sha multfilm bularga Mickey Mouse'ni ideyasini olib kelib beradi, ya'ni tamal toshi bo'lib bergan. 1927 yilda bular 27 yil Krolik Oswaldni chiqargan bo'lsa, 28 yil o'sha Mickey Mouse'ni chiqaradi. Mickey Mouse ko'pchilik o'ylaydi juda ham muvaffaqiyatli loyiha deb o'ylaydi, lekin aslida boshida chiqqanda xarajat ko'p bo'lgani uchun o'zini ja oqlamagan va to'r baravarlar zararga kirgan narsa, lekin uning muvaffaqiyati boshqalarning tamal toshiga sabab bo'lgan va seriyali chiqqan Mickey Mouse Walt Disney'ni bir ramziga aylandi. 1937 yilda nihoyat bularni ko'kragiga shamol tegishadi, sababi ular sekin astalik bilan Akuka Green ertaklarini animatsiyalar bilan shug'ullanishadi va Oppog'oy va yettita gnom nomli multfilm olishadi va o'sha multfilm bularga juda ham misli ko'rilmagan katta muvaffaqiyat olib keladi. Xo'p, oradan yillar o'tar ekan, o'zi Walt Disney 1901 yil tug'ilgan, 65 yoshda vafot etadi 1966 yil. O'sha davrgacha bo'lgan juda ko'p multfilmlar bor, ularni mashhur qilgan. Bular Pinokkioni olishimiz mumkin, Oscar oladi, juda katta muvaffaqiyat olib kelgan. Zolushkani olishadi, Peter Panni olishadi. 1955 yildan boshlab Walt Disney'da parklar qurilish boshlanadi. Ya'ni Walt Disney'da umumiy missiyasi nima? Ularning oliy maqsadi butun dunyoga ko'ngil ochar bir odamni zavqini keltiradigan va u dam olishiga xizmat qiladigan har xil xizmatlar ko'rsatish. Bu xoh park bo'lsin, xoh animatsion multfilmlar, xoh kino bo'lsin. Xoh kino deganim Marvelda ham sotib olishgan 2015 yil, 2012 yil 4 milliard dollarga Lucas filmni sotib olishadi. Ko'pchilik Jon Lucas taniydi. Bu Yulduzlar jangini kitobini yozgan va uni kinolarni olishga mo'ljallangan katta bir korporatsiya, uni ham sotib oladi. Juda ko'pchilik paklashini qilgan. Xo'p, qaytaylik. Kino olish bo'lsa, animatsiya bo'lsin, o'yinchoq ishlab chiqarish, komiks bo'lsin yoki parklar bo'lsin, nimaiki Disney chiqaradigan bo'lsa, odamlarni maroq bilan dam olish uchun, hordiq chiqarish uchun bo'ladi deb ular o'z oldiga missiya qo'yishgan. Endi Walt Disney'ga qaytamiz. 55 yildan boshlab parklari qurib boshlanadi. Disney parklari, Disneyland deyiladi, o'zimiz Toshkentda ham bor. Yunusobodda. Ya'ni shunaqangi bir ajoyib xod qilishadiki, bu faqatgina multfilmni o'zi emas, Walt Disney bu
inson qachon dam olgisi kelsa, qachon bir zavqlarni xorda chiqarmoqchi bo'lsa, Walt Disney xayoliga kelsin degan ular o'z oldiga vazifa qo'yishadi va buni qisman uddalashgan desak ham bo'laveradi. Hozirgi kunga kelib Walt Disney'ning eng asosiy raqobatchilari bu DreamWorks Animation, Sony Corporation va boshqalar. Lekin haqiqatda lider o'z sohasida juda ham katta muvaffaqiyatlarga erishdi. 2012 yil Yulduzlar jangini Lucasfilm sotib olgan bo'lsa, 15 yil Marvel sotib olgan bo'lsa, Marvelni juda ko'pchilik biladi, qasoskorlar seriyali filmlaridan. Masalan, eng oxirgi Endgame'ni oladigan bo'lsak, ularda hammasi deyarli milliard plus sarkam 2-3 milliard atrofida, 2.8 edi men ko'rganimda, agar oshmagan bo'lsa. Ya'ni Titanic tem rekordini yangilab qo'yishdi, 2.8 milliard kassa olib kelgan. Va milliarddan ziyod kassa zubor qilgan butun dunyo bo'yicha proyektlar ko'p. Misol uchun Muzyurak degan ko'pchilik yosh bolachalar qissalar biladigan, nima ular janjal qiladigan, nima edi oti, Elzamidi, ha. O'sha multfilm bor, Xolodnoye serdse deydi. O'sha ham milliard plus proyekt. Bundan tashqari ko'pchilik esasa kerak, Zveropolis degan multfilm bor. Hayvonlar shahrimi shunaqa. O'sha ham milliarddan ziyod loyiha bo'lgan. Assalomu alaykum. 2016 yil chiqqan va bundan tashqari bir necha juda ham muvaffaqiyatli dunyo tanigan multfilmlari, kinolari bor. Ratatouille'ni olasizmi? Boshqalarni olasizmi? Xullas kalom, Walt Disney 23 yil tashkil qilgan bo'lsa, 37 yilgacha 14 yil davomida juda ham katta qiyinchiliklarga duch kelgan va lekin hech qachon sinmagan. Juda ko'pchilik ularni tanqid qilishgan, hatto ahmoq Disneylar deb kalaka ham qilishgan, lekin o'zlari hech qachon sinib qolishmadi, nimalargadir umid qilishgan va shu umidlari albatta amalga oshdi. Ya'ni harakatdan to'xtab qolishmadi. Biz ham shuni aytamizki, doim intervyularda bambuk daraxti birinchi 4 yilda hech o'smaydi-da, faqat ildiz otadi. 4 yil sortiga qarab ehtimol 5 yil, 5 yil 4 yildan o'tib shunday bir kun keladiki, bambuk kuniga 0.5 metrdan o'sadi. Bir oyda 2 oyda 25 metr balandlikka ega bo'ladi. Vaholanki 4 yil 1 santimetr o'smagan bambuk daraxti. Shuning uchun qachonki biror bir ishingiz o'xshamagan taqdirda yoki muvaffaqiyat kech ketgan paytda siz doim mana shu katta kompaniyalarni bir muvaffaqiyat tarixini eslab qo'ying. Xudoim agar bersa rahmat, bermasa hikmat bo'ladi. Yaqin osmondagi bolalar loyihasi Abdukarim aka Mirzayevni suhbatini eshitib shu ish topishda ozgina qiynalgan paytlari bir tanishimizga 100 dollar pul berdik. Bursada bog'bonlikka ishga joylab qo'yaman deb aytgandi. Va o'sha odam bizni aldab ketdi. Bizda bor pulimizni bergandi 100 dollar. Ozgina qiyinchilik bo'ldi deb gapirgan joyini eshitib Abdukarim aka o'ziga xabar yozib qo'ydimki, Abdukarim aka yaxshi, o'sha odam sizni 100 dollarga kiydirib ketgan ekan. Agar u odam sizni aldab ketmaganda, hozir Abdukarim aka qayerdadir bog'bonlik qitirgan bo'lardi deb hazillashdik. Ya'ni har bir bizga yoqmaydigan joyda ham hatto bir Allohning bir hikmati bo'ladi. Vaholanki biz o'zimizga kerakli narsalardimiz, yoqadigan narsalar so'rar ekanmiz. Xudo bizga ba'zan yoqadigan lekin kerakli, ba'zan yoqmaydigan lekin kerakli zarur bo'lgan narsalarni beradi. O'shani farqiga borib olishimiz kerak ekan deb efirni yakunlayman. Salomat bo'ling.